agata krissi o'g'irlangan million dollar toshkent yangi asr avlodi ikki ming o'n agata klarisa krissi bir ming sakkiz yuz to'qson bir ming to'qqiz yuz yetmish olti angliyaning torki shahrida tug'ilgan u bolaligida mutolaaga o'ch edi sevimli kitobi luis karolning alisa mo'jizalar mamlakatida edi birinchi eshitgan detektivi esa artur konendoyl asari bo'lib bu haqda unga opasi meje aytib bergan keyinchalik agata kristi aynan konen doyl uslubiga ko'ra detektiv hikoyalar yoza boshladi kristining har bir romani shaxmat o'yinini yodga soladi undagi toshlar turli tuman voqealarni qamrab oladi buning natijasi o'laroq o'ziga xos jumboqli o'yin yuzaga keladi agata kristining so'nggi kitobi parda deb nomlangan edi muallif uni chop etishga uzoq vaqt botin olmadi mazkur asar go'yo motam kuyidek edi kitob syujeti bo'yicha ilk romandagi kabi voqealar markazi bo'lmish Stylesda navbatdagi jinoyatni ochgan Hercule Poirot xalok bo'ladi Poirot o'yini poyoniga yetdi Agatha Christie hayotiga ham nuqta qo'yilgan edi mashhur adiba bir ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yilda so'nggi asarining tantanasidan bir yil o'tib vafot etgan men o'lim bilan uchrashishga tayyorman deb yozgan edi u mashhur ingliz yozuvchisi detektiv qirolichasi agata kristining asarlari dunyoning yuzdan ortiq tillariga tarjima qilingan agata kristi umrining oxiriga qadar yetmish beshta detektiv sakkizta ishqiy roman 17 -ta, PSA, Vá, Kouplab, sıra, o'n yettita pyesa va ko'plab hikoyalar yozgan uning ko'pgina asarlari sahnalashtirilgan qora qarg'alar siri o'nta negr bolasi filmlari yodingizdadir jumladan agata kristi asarlari keyingi to'rt besh yil ichida o'zbek tiliga tarjima qilina boshlandi shu paytgacha uning asarlarini o'zbek o'quvchilari rus tilida o'qib kelishayotgandi endilikda esa o'zbek tiliga rus va ingliz tillaridan tarjima qilinmoqda qo'lingizdagi kitobda detektiv janrining qirolichasi nomini olgan yozuvchining eng qiziqarli hikoyalaridan oltitasi tanlab olingan ushbu hikoyalar bir biridan qiziqarli sirliligi bilan kitobxon e'tiborini tortadi yozuvchining asarlari kitobxonni voqealarning sirli jumboqqa boyligi bilan o'quvchilarni o'ziga tezda jalb qila oladi uning isquvor qahramonlari fikri tiniqligi jinoyatlarni fosh qilishda yaqindan ishtirok etishi bilan ajralib turadi ayniqsa qo'ng'iz mo'ylov puaroning jinoyatlarni fosh etishdagi ishtiroki yoki marpl xonimning voqealar jarayonidagi faol ishtiroki va jinoyatlarni ochishda masalaning yechimida o'zining aniq xulosasini berishi kishini hayratga soladi siz aziz o'quvchi kitobni o'qish jarayonida bunga amin bo'lasiz. O'g'irlangan million dollar bir kuni ertalab gazetani bir chekkaga qo'ya turib qancha obligatsiya o'g'irlanibdi deb aytdim. keling, detektiv uslubdan chetga chiqaylik da jinoyatning o'zi bilan shug'ullanaylik qadrdon do'stim siz bu ishning tub mohiyatiga yetishni xohlayapsizmi u holda so'nggi yangilikka nima deysiz men nazarda tutayotgan narsa nyu yorkka london va shotlandiya banki tomonidan jo'natilgan ozodlik kongress akti sanksiyasining bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilning yigirma to'rtinchi aprelidan bir ming to'qqiz yuz o'n to'qqizinchi yil uchinchi martigacha chiqarilgan ozodlik obligatsiyasi qo'shma shtat hukumatining beshinchi avlod tilla obligatsiyalaridir ana shu ozodlik zayomining birinchi marotaba chiqarilishi keyingilarga atama bo'lib qoldi olimpiya bortida ularning yo'qolganidan barcha hayratda qoldi agar la'nati dengiz kasalligi va laberining ajoyib mashg'ulot uslublarining qiyinchiligi bo'lmaganda bu yerda bo'g'ozni kesib o'tgandagiga qaraganda bir necha marta ko'proq shug'ullanishga to'g'ri kelardi da ulkan laynerlardan birida men o'zim dengiz bo'ylab sayohatga otlanishga tayyor edim deya orzularga berildi puaro ha siz haqsiz men uni mamnuniyat bilan qo'llab quvvatladim ushbu kemalardan ayrimlari haqiqiy saroylarga o'xshaydi suzish basseynlari hashamatli dam olish xonalari restoranlar palmali keng xonalar u yerda ochiq dengizdaligingni unutasan kishi menga kelsak kamina doimo dengizdaligim yodimda turadi qayg'u bilan ta'kidladi puaro siz ta'kidlagan ajoyib otlarga menda zarurat yo'q gap butunlay boshqa yoqda shunday sayohatga jazm qilgan insonning qalb kechinmalarini ko'z oldingizga keltiring siz o'zingiz hozirgina alqagan suzadigan saroylarda yana haqiqiy yuqori tabaqa vakillarini jinoyat dunyosining aslzodalarini uchratish mumkin men kulib yubordim sizdagi shuncha g'ayratning qayerdan paydo bo'lganini endi tushundim sizga qolsa obligatsiyani o'g'irlagan odam bilan jiqqamusht bo'lishdan ham tonmaysiz shekilli uy sohibasi qog'ozi tashrif qog'ozida miss esmi farkver ismi qayd etilgandi poaro stol ostidagi non ushoqlarni qog'ozlar uchun qo'yilgan chalakka tashlab uy bekasiga mehmonni taklif qilishni buyurdi bir daqiqadan so'ng xonaga men umrimda ko'rgan ayollar ichida eng go'zali kirib keldi ko'zlari jigarrang sarviqomat tashqi ko'rinishidan yigirma besh yoshlar atrofida uning kiyimi va harakatlari nihoyatda benuqson edi marhamat xonim o'tiring bu kishi mening mayda muammolarimni hal qiladigan kapitan gastings janob puaro bugun sizga katta muammoni ro'baro qilaman deb qo'rqaman so'z qotdi qiz yaqinroqqa surila turib siz bu haqda gazetada o'qigan bo'lsangiz kerak men olimpiyadagi obligatsiyalarning o'g'irlanishini nazarda tutayapmanporoning yuzidagi ajablanishni ko'rib u yanada tezroq so'zlay boshladi siz albatta mening shunday nufuzli tashkilotlar bo'lmish londondagi va shotlandiyadagi banklarga qanday aloqam borligini o'ylayotgan bo'lsangiz kerak bir tomondan qaraganda to'g'ridan to'g'ri hech qanday aloqam yo'q gap shundaki janob puaro men filipp xo'sh janob rejue ham o'g'irlangan obligatsiyalarning xavfsizligi uchun u javobgar edi albatta unga hech qanday ayb qo'yilmadi uning aybi yo'q shunga qaramay sodir bo'lgan voqea tufayli u aqldan oza yozdi uning tog'asi barcha pullarni filip o'zlashtirgan degani ham menga ayon xullas bu uning kelajagidagi katta omadsizlik utojanob vaveser london va shotlandiyadagi banklarning bosh boshqaruvchisi farkver xonim menga bo'lib o'tgan voqeani batafsil so'zlab bermaysizmi yaxshi bilasizmi bank o'z faoliyatini amerikada kengaytirish maqsadida ozodlik obligatsiyalaridan million dollarni u yoqqa jo'natgandi bu ishni amalga oshirish uchun vavesser bankda bir necha yildan beri mas'uliyatli lavozimni egallab kelayotgan va nyu yorkdagi barcha banklar operatsiyalari bilan yaxshi tanish bo'lgan jiyanini tanladi olimpiya liverpuldan yigirma uchinchi sanada chiqib ketgan filip esa obligatsiyalarni janob vaveser va shoular ya'ni london va shotlandiya bank bosh boshqaruvchilaridan ertalab o'sha kunning o'zida qabul qilib olgan ishtirokida obligatsiyalarni qayta sanashgan. O'rashgan, 'sug'urch va jomadonga solib mahkamloq bekitishgan qulflarini qo'yasizlar deb turib olgandi men aytganimdek filip ularni jamadonning eng tagiga qo'ygandikema nyu yorkka kelishidan bir necha soat oldin o'g'irlashgan kemani sinchiklab axtarib chiqdik biroq hech qanday natija bomustirular butunlay yo'qolib ketmaganit turgan yarim soat ichida men zudlik bilan janob Ridgewayni ko'rishim kerak men xuddi shu masala bo'yicha Cheshire cheshayrchizga tushishlikka taklif qilmoqchi edim u yerda filipp ham bo'ladi u meni kutib oladi biroq sizga murojaat qilganimni u hali bilmaydi biz bu taklifni mamnuniyat bilan qabul qildik va taksida o'sha tomonga qarab yo'l oldik janob filipp redjue restoranga bizdan avval yetib kelgan ekan u qaylig'ining ikki nafar mutlaqo notanish kishi bilan kelganini ko'rib hayron qoldi istarasi issiq baland bo'yli barvasta garchi o'ttizdan oshmagan bo'lsa da sochlari tusha boshlagan bir yigit edi farkver xonim sevgilisi oldiga borib uning yelkasiga qo'lini qo'ydi filipp sen bilan maslahatlashmaganim uchun kechir deya o'zini oqlashga tushdi sen juda ham ko'p eshitgan janob erklyu puaro va do'sti kapitan gastinslar bilan tanishtirishga ruxsat ber bu tanishtiruvdan so'ng redjey yanada hayratlandi janob puaro siz haqingizda eshitgandim albatta dedi u qo'limizni qisa turib esmi boshimga tushgan baxtsizlik haqida siz bilan maslahatlashganidan bexabar edim qo'rqamanki sen mening bunday yo'l tutishimga ruxsat bermasding muloyim ohangda so'zladi miss ferkver ammo nima bo'lgandayam sen men haqimda qayg'urgansan deya jilmaydi u umid qilamanki janob poro ushbu sirli ishga biroz bo'lsa da oydinlik kiritadi to'g'risini aytsam sodir bo'lgan voqea yuzasidan qanday yo'l tutishni bilolmay boshim qotgan haqiqatan ham doimiy zo'rqishdan uning yuzlari horigan va salqib qolgan edi demak demak ediakaktakrorladi puaro kelinglar tushlik qilamizda da ovqat ustida nima qilish mumkinligini muhokama qilamiz men sodir bo'lgan voqeani janob redjeyning o'zidan yana bir bor eshitishni xohlardim biz ajoyib bishteks va pudingni juda maqtab yerkanmiz filipp rejey obligatsiyalar qay tarzda yo'qolganligini batafsil so'zlab berdi uning aytganlari bir xil edi u so'zini tugatishi bilan puaro darrov so'roqqa tutdi janob redjey nima uchun siz zayomlarni o'g'irlandi deb o'ylayapsiz filipp qayg'uli kulimsiradi janob puaro axir bu oyday ravshan ku bu darrov ko'zga tashlandi turgan jomadon siljitilgan qulfni buzishga joylar esa butunlay tirnalgan va kesilgandi mening tushunishimcha jomadon kalit bilan ochilgan ha xuddi shunday qulfni buzmoqchi buzmoqchiu biroq uning uddasidan chiqisha olmagan nihoyat ular qulfni ochishga muvaffaq bo'lishgan g'alatiya dedi dediporo uning ko'zlarida menga tanish bir shavq namoyon bo'la boshladi. Juda Shuncha vaqtni behuda sarflab jomadonni buzib keyin kalit borligini eslab qolishgan axir bunaqa haqiqatan ham noyob sanaladi. shuning uchun ularda hech qanday kalit bo'lmagan Kalitlar doimo kt turardi Ishonchingiz on ichihim mumkin agar ularda kalit yoki nusxasi bo'lsa qulfni buzish uchun buncha vaqt sarflashning nima keragi bor edi axir buning iloji yo'q kubiz shu haqda bosh qotirishimiz lozim payg'ambarlikni da'vo loimkndavoqiqhi emasmanu voqeaning yechimi xuddi mana shu tushunarsiz dalilga yashiringan sizga gə yana bir savol beraman iltimos xafa bo'lmang siz jomadonni ochiq qoldirmaganingizga gə, to'la aminmisiz filip redjey puaroga qarab qo'ydi u esa kechirim so'rab qo'llarini silkitdi a sizga ishontirib aytamanki bunday holatlar ham bo'lib turadi mayli obligatsiyalarni jamadondan o'g'irlashibdi o'g'rilarni nima qildikin qirg'oqqa buncha yuk bilan qandayoldikin gap ana shunda da qanday qilib hayron bo'ldi ridjey bojxona xizmati kerakli topshiriqni olgandi obdon tekshirib ko'rishmaguncha bironta tirik jon kemani tark etmagandi obligatsiyalar esa mening bilishimcha ancha og'ir yuk albatta ularni kemada yashirish mumkin emas edi bizningcha obligatsiyalarning kemada qolmagani aniq chunki obligatsiya olimpiya qiroqqa kelishidan yarim soat oldin men telegramma jo'natishimdan va raqamlar tarqatilishidan avval sotilgan men telegramma jo'natishim bilan raqamlar yuborilgan olimpiya kelgunga qadar obligatsiya sotib olganligini bitta makler qasam ichib aytib berdiobigaradio emas balki yonidan qandaydir shatakchi kema o'tgandir bu xizmat ko'rsatadiganlari bilan bog'liq trevoga e'lon qilingandan keyin barcha sergak tortib qolgan men o'zim ham shunday yo'llar bilan kimgadir berib yuborishlari mumkin degan xayollarga ham bordim e xudo janob puaro cheka chegarasi yo'q bunday o'ylovlar meni aqldan ozdiradi obligatsiyalarni mening o'zim o'g'irlaganlikda gumonsirashyapti axir qirg'oqqa chiqqaningizda sizni ham tekshirishgan ku sekingina so'z qotdi puaro ha yosh yigit nima qilishini bilmay unga qarab turdi mening nima demoqchiligimni siz tushunmadingiz sirli tarzda kuldi puaro endi men bank idorasida bir narsani aniqlashim kerak redjjey cho'ntagidan tashrif qog'ozini chiqardi va unga bir nechta so'zlarni yozdi uni tog'amga ko'rsatsangiz sizni darrov qabul qiladi. Bora unga minnatdorchilik bildirdi farkver xonim bilan xayrlashdi biz esa bankning london va shotlandiyadagi bosh idorasi joylashgan fridnidl streetga yo'l oldik u yerda rejoyning tashrif qog'ozini ko'rsatishimiz bilan bizni ko'p sonli peshtaxta va stol labirintlari orasidan birinchi qavatda joylashgan qo'yilmalar qabul qilayotgan va berayotgan xizmatchilar yonidan birlashgan banklarning bosh direktorlari o'tirgan sochlariga ah oq tushguncha ishlagan uncha katta bo'lmagan idoraga boshlab borishdi janob vabesr soqol qo'ygan bo'lsa janob shoning soqoli qirtishlangan edi mening tushunishimcha siz xususiy tergov olib boryapsiz deb so'radi janob vaveser sirasini aytganda biz skotland yardning qo'l ostidamiz bu ish bilan inspektor makneyl shug'ullanyapi menimcha u juda uddaburon xodim bunga mening ishonchim komil mayin ovozda uning so'zini qo'lladi buoro jiyaningiz himoyasi uchun sizga bir nechta savol berishga ruxsat bersangiz qulflarga kim buyurtma bergandi? ularga men buyurtma bergandim deb aytdi de, janob shou o'zingiz tushunasiz xodimlarning birortasiga bu ishni ishonib topshirib bo'lmaydi Kalitlarga kelsak, ulardan biri janob qolgan ikkitasi o'zimda va mening edi. Xodimlardan ularni ochishga hech kimda imkon yo'q edi janob shou qayrilib savolomuz janob vaveserga nazar tashladi kalitlar seyfda biz yigirma uchinchida qo'yganimizcha turgandi javob berdi janob vaveser afsuski mening hamkasbim filip ketgandan keyin ikki hafta ilgari kasal bo'lib qolgandi u endigina tuzaldi bronxitning eng og'ir turi mening yoshimda odamga og'irlik qilarkan qayg'u bilan so'z yuritdi janob shou janob vaveserga mening yo'g'imda oson bo'lgan emas ayniqsa bu baxtsizlikni qabul qilish xuddiki kutilmaganda boshingdan sovuq suv quygandek bo'lgan puaro yana bir necha savollar berdi men sezdimki u tog'a bilan jiyan o'rtasidagi kundalik iliq munosabatlarni bilishni xohladi janob vaveser qisqa va lo'nda javob berdi uning jiyani boshqa xodimlarga nisbatan bankda to'la ishonch bilan faoliyat yuritgani ma'lum uning hech kimdan qarzi yo'q puldan qiynalmagandi shunga o'xshash bank o'tkazmalarini unga ilgari ham ishonib topshirishgan nihoyat biz bir birimizga odob bilan tavozi qildik mening hafsalampiri bo'ldi dedi bu biz ko'cha chiqishimiz bilan bu qari mijg'ovlardan boshqa nimani ham kutish mumkin ularning mijg'ovligidan hafsalampir bo'lgani yo'q men bank boshqaruvchisida xuddi sizning sevimli romanlaringizda tasvirlanganidek burgut qarashli qahri qattiq moliyaviy korchalonni ko'rishni kutgandim yo'q rostanam mening hafsalampir bo'ldi juda ham yengildek tuyulgandidek ha men buni bolalar o'yini degan bo'lardim siz obligatsiyalarni kim o'g'irlaganini bilasizmi bilaman unda nima kerak shovqin ko'tarmang gassings hozir biz hech qanday chora ko'rmasligimiz kerak nima uchun nimani kutyapsiz olimpiana u nyu yorkdan payshanba kuni qaytadi agar siz obligatsiyalarni kim o'g'irlaganini bilsangiz nima uchun kutishimiz kerak u qo'ldan ketishi mumkin tinch okeandagi orolda jinoyatchilarni tutmaslik to'g'risidagi qonun yo'q e hey, do'stim hayot uning uchun u yerda noqulay nega kutayotganimning sababi aqlli, kishiga bu ish juda ham Boshqalar uchun, uchun ya'ni xudo aqldan qisgan. Inspektor qo'shimcha ravishda tekshiruv o'tkazish, ba'zi aniqlashtirish zarar qilmasdi. Aqli ko'proq insonlarni hurmat qilish kerak. xudo haqqi, qiyin vaziyatga tushib qolishingizni ko'rish uchun men hech qanday mablag'ni ayamagan bo'lardim bir marta bo'lsa ham bilasizmi siz kamtarlikdan kichkina odam bir uf tortdi va shunday mag'rurona ko'krak kerib qo'ydiki men bexosdan kulib yubordim vagonning birinchi klassida liverpulga shoshilib ketayotganimizda payshanba kuni ham yetib keldi poaro o'z fikrini biz bilan baham ko'rgisi kelmadi u men vaziyatni to'la tushuna olmaganimdan hayratlanganligini yashira olmadi men bahsga aralashgim kelmadi qiziqishimni befarqlik bilan yashirdim biz ulkan okean layneri turgan qirg'oqqa borishimiz bilan poro ishga butun vujudi bilan sho'ng'ib ketdi yigirma uchinchi sanada nyu yorkka yo'l olgan bir odam haqida ma'lumot olish uchun to'rtta styuard bilan suhbatlashish kerak edi keksa ko'zoynakli janob u qattiq betob uning ta'rifi filip rejoyning xonasi yonidagi s yigirma to'rt kayutaga joylashgan janob ventoraning tashqi ko'rinishiga to'g'ri keldi meni hayron qoldirgani puaro janob ventorani qanday qilib aniqlagani inchuning tashqi qiyofasini aniqlagani edi men ozmuncha hayajonlanmadim ayting chi nyu yorkka kelganingizda deya savol berdi bu jentlmen qirg'oqqa birinchilardan bo'lib tushdimi tushdstyuart boshini qimirlatdi yo'q janob u kemani eng oxirida tark etgandi javob meni gangitib qo'ydi va sezdimki puaro istehzoli jilmaydi u sartga minnatdorcilik bildirdi uning qo'liga pul qistirdi shundan so'ng biz ketdik ish yomon ketmayapti deb so'z qotdim men ammo bu oxirgi yo'q so'zi siz qancha jilmaysangiz ham sizning nazariyangizni chippakka chiqardi har doimgidek siz hech narsani tushunmadingiz gasins aksincha xuddi shu so'nggi javob mening nazariyamga otilgan uchburchak tosh bo'ldi men jahlim chiqqanidan qo'limni ko'tardim qoyilman biz poyezdga o'tirib londonga yo'l olganimizda poro jiddiy qiyofada bir varaq qog'ozga nimanidir yozdi da xat jiltga solib uni muhrlab qo'ydi inspektor makneyl uchunbiz xatni skotland yarddan o'tayotganda qoldiramiz yo'limiz esa miss farkver tushlikka taklif qilgan randevo restoraniga tushadirnireey ko'zini pirpiratdi poro siz o'ylayapsizkisizni mantiqsizlik halok etadi men rostdan ham shu haqda o'yladim agar rua o'g'ri bo'lsa unda kutilmagan hech qanday hodisa yo'q shunda biz aniq ishlb chiqilgan uuto'g'ri kelibumi farkverunchalik yaxshi emas balki siz haqdirsiz barchasi yaxshilikka bo'lyapti keling xulosa bo'lyaptixulosays mening bilishimcha siz bundan juda kuyunib ketyapsiz shunday qilib janob farkverning taxminiga ko'ra jomadondan muhrlangan paket yo'qolib qolgan faraz qilamiz paketning havoda yo'qolib qolishi hozirgi ilmiy nuqtai nazardan olib bundan nima kelib chiqadi barchasi tushunarli qirg'oqda hech narsa sirli yo'qolib qolishi mumkin emas biz buni bilamiz balki buni gasingzsiz bilarsiz men esa bilmayman men bu nuqtai nazarni qo'llab quvvatlayman mumkin emasmi? emasmidemak mumkinmas unda ikkita variant qoladi paketni kemada yashirib qo'yishgan bunday qilish mumkin emas yoki uni kema bortidan uloqtirib tashlashgan siz aytmoqchisizki pokak qalqi bilanmi po'kaksiz men shunda to'xtab hayratdan og'zim ochilib qoldi agar zayomlarni kema bortidan otib yuborishgan bo'lsa unda ularni nyu yorkda sotilishi mumkin emasdi men sizning mantiqiy aqliy xulosalaringizdan hayratdaman gastings obligatsiyalarni nyu yorkda sotishgan bo'lsa unda kema bortidan uloqtirishmagan ekanda bu xulosa bizni qayoqqa olib boradi qaysi joydan boshlagan bo'lsak o'sha yerga da bekor gap mabodo paketni kema bortidan otib yuborishgan bo'lishsa unda paketda hech qanaqa obligatsiya bo'lmagan ekanda obligatsiyalarni paketlarda bo'lganligi haqida biror bir isbot bormi eslang janob rijoeyga tugunni londonda berganlaridan so'ng uni o'sha paytdan boshlab hech qachon qaytib ochmagan ha ammo u holda poro sabri chidamay qo'lini siltadi davom etishimga ruxsat etinglar so'nggi marta obligatsiyalarni london va shotland banklarida yigirma uchinchi sanada ertalab ko'rishgan bir kishi olimpiyaning nyu yorkka kelishidan yarim soat oldin ham obligatsiyalarning sotilayotganini ko'rganligini aytgan afsuski uning gapiga hech kim e'tibor bermagandi mayli obligatsiyalar kemada bo'lmagan deb tasavvur qilamiz obligatsiyalar nyu yorkka boshqa yo'l bilan kelmaganmikin mumkin olimpiyaning suzadigan kuni Saud gemptondan ispalin yo'lga chiqqan bu kema atlantikada eng tez yurari hisoblanadi obligatsiyalar pochta jo'natmalari tarzida olimpiyaning nyu yorkka kelishidan 2 kun ilgari yetib kelgan xo'sh endi ishning mohiyati ochilayotgani ma'lum bo'lyapti o'ralgan paket oddiy qo'g'irchoq obligatsiyalarni bank idorasida almashtirishganga o'xshaydi bu ishda ishtirok etganlarning har uchalasidan biri bu ishni amalga oshirishi mumkin qisqasi obligatsiyalarni nyu yorkka pochta orqali yubora turib olimpiya portga kelishi bilan uni darrov zudlik ila sotish to'g'risida ko'rsatma berilgan ushbu o'grlik sahnasini amalga oshirish uchun kemada kimdir bo'lishi lozim bo'lgan. Nima uchun? Bu shuning uchunki Rejoy paketni ochib qarasa unda o'yinchoq shunda u londondan shubhalanadi bunga yo'l qo'ymaslik kerak edi shu bois yo'lovchi qo'shni kayutadan jomadon maxsus ochilganda kuzatgan o'g'irlikka nigoh qaratishi uchun chalg'itgan aslida esa u ikkinchi kalit bilan jomadonni bemalol ochgan paketni esa kema bortidan uloqtirib yuborgan va so'nggi yo'lovchi kemani tark etishini kutgan u qora ko'zaynik taqib olgan hech kim tanimasligi kerak edi rejoy bilan uchrashishni xohlamagan bo'lsa da uning uchun kutilmagan hol edi u nyu york qirg'og'iga chiqqan va orqaga qaytishda birinchi suzadigan kemada qaytgan u kim ulardan qaysi birlari edi ikkinchi kaliti bor odam o'sha odam ikkinchi kalitni qo'yishga buyruq bergan u hech qachon uyida bronxit bilan og'rimagan qisqasi bu odam o'sha tullak keksa janob shou yuqori mansabdorlarda ham jinoyatchilar uchraydi do'stim mana bizning natijalarimiz men ba'zi natijalarga marhamat qilib ruxsat do'stimnatijalarga erishdimetquchdan ko'zlari yongan fuaro hayratlangan qizni har ikkala yonog'idan o'pib oldi